Mana qo'shni mahalladan bizni Bo'riboy akamiz дробилка oldilar, olib kelib ishlatib ko'rsatib beryapmiz. Qalay ekan, bobo? Ya, yomon emas. Olayotganlarga tavsiya qilaman. Bitta pressni где-то 1 minutda, 2 minutda chiqarib beryapti. 2 minutda. 2 minutda chiqarib beryapti. Somonlari g'o'zapayali ekan, shuning uchun juda qiynalib g'o'zapayani yema, mollar отход qilyapti ekan. Mana g'o'zapayalari bilan maydalab yubordi. Qani, novvoslarga bir tashlaylik, qani qanday? Mana yeyapti. Yaqindan ko'rsating. Ha, bu chiqargan отход larimi? Ana shu ko'rdingmi? Ana, evet. Shuncha Ha, отход. Shuncha отход chiqibdi mana g'o'zapayasi bilan. Yemagan. Endi nasib bo'lsa bitta ham отход chiqmaydi, bobo. Ya, chiqmaydi, chiqmaydi. Mana yeyishini qarang. Mahalladoshlarga tavsiya qilasizmi, bobo? Ya, albatta tavsiya qilaman. Zo'r ekan, mana. Puli ham arzon, ham sifatli, ishonchli. Tavsiya qilib qolamiz.